İyun ayı mamlakatımızda yoshlar oyligi sifatida belgilangan. Mazkur oylik doirasida viloyatimiz bo'ylab yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiorida tadbirlar o'tkazilmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu xususda. Xorazm viloyatida yoshlar siyosati va sport vazirligi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi, Oliy Majlis huzuridagi nodavlat va notijorat tashkilotlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi, Yoshlar ishlari agentligi hamda Ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati hamkorlikda 30-iyun Yoshlar kuni munosabati bilan Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida turli tadbirlar tashkil etildi. Dastlab Jaloliddin Manguberdi majmuasida kitob karvoni loyihasi o'tkazildi. Tadbirda poytaxtdan kelgan ziyolilar, san'atkorlar, yozuvchi shoirlar bir so'z bilan aytganda bir guruh ma'naviyat targ'ibotchilari hamda yoshlar ishtirok etdilar. Unda so'z olganlar yoshlar ma'naviyatini oshirishda kitobning ahamiyati haqida gapirdilar. Shoirlar yangi she'riy misralardan namunalar o'qidi. San'atkorlar kuy qo'shiqlar ijro etdi. Aholi orasida kitobxonlik madaniyatini oshirish, yosh avlodni mutolaaga bo'lgan mehrini yuksaltirish maqsadida Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi, ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati tomonidan jahon va milliy adabiyotimiz durdonalaridan iborat 3000 dan ziyod kitoblarni o'z ichiga olgan kitob karvoni Urgan shahridan tumanlarga yo'l oldi. Tadbirlarning navbatdagisi Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filialida ziyolilar forumi loyihasi bilan davom etdi. Forum doirasida professor, fan arboblari ma'naviyat va ma'rifatni targ'ib etuvchi ma'ruzalari bilan ishtirok etdilar. Maqsad forum ishtirokchilarga ilm va ziyoni targ'ib etish, yoshlarni yuksak ma'naviyatga intilishiga undash. Bolalar oilaning quvonchi, jamiyat tayanchi, davlatimizning umidi va kuchidir. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi bilan hamkorlikda Xorazm viloyati Xiva shahridagi 15-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida yoshlar oyligi doirasida Zukko bolajon foto albomi taqdimotiga bag'ishlangan badiiy musiqali bayram tadbiri ham tashkil etildi. Tadbir Zukko bolajon fotokorgazmasi hamda maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchilari chizgan rasmlar namoyishi bilan boshlandi. Madaniy ma'rifiy tadbirda jamiyat a'zolari so'zga chiqib, Yangi O'zbekistonning baxtli bolalariga o'zining samimiy tilaklarini bildirdi. Ular bugungi kunda mamlakatimizda farzandlarimiz manfaatlarini himoya qilish, ularni jahon andozalariga muvofiq bilim olishi uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar haqida alohida to'xtalib o'tishdi. Bolajonlarimiz uchun bu oydin kelajak kitobi deb aytaman, chunki bu yerda o'sha bolajonlarimni kunlik hatta harakatlari, kunlik faoliyatlari chiroyli tasvirlarda, chiroyli rangli, o'ziga tortuvchi, jozibali, jilolli rasmlarda o'zini aksini topgan. Shu ma'noda bu ota-onalar uchun, kattalar uchun ham bir ajoyib qo'llanma. Zukko bolajon fotoalbomi mamlakatimizdagi 17 nafar fan arboblari, adabiyot, san'at, madaniyat namoyandalari, olimlar, shoir, yozuvchilar va sportchilar tomonidan ma'naviy, axloqiy tarbiyani rivojlantirishga hissa qo'shadigan xulosalar asosida to'ldirilib, 100 dan ortiq lavhalar bilan boyitildi. Tadbir davomida targ'ibotchilar guruhi a'zolarining chiqishlari bolajonlarga va tadbir ishtirokchilariga yuqori kayfiyat baxsh etdi. Bu bolalarga yaratilgan sharoitlar, bu binolar, hamma bir guruhlarga kirib chiqdik, ko'z quvonadi-da qisqasi, dilimiz yayradi. Mana imkoniyatlar, mana sharoitlar, bular hammasi kelajak avlod uchun. Xorazm yoshlaridan kelajakda buyuk-buyuk insonlar yetishib chiqsin. Bolajonlar bilan agar o'z chetdan qarab turgan bo'lsangiz, men bola bo'lib o'zim kirib ketdim ular bilan. Har bittalarini ko'zdek quvonchi ko'rgan sari yana ham aytmanki, yoshligimga qaytsam edim deyardim. Bilasizmi, bolalarga har qancha zavq bersak shuncha kam. Chunki ulardan o'tgan ko'zlaridan o'tgan haligi bizni intiqlik bilan kutishlari, quvonchlari, men o'sha quvonchlarga sherik bo'lib ketdim. Ijodiy jamoamiz bilan tumandagi Turkiston mahallasida o'tkazilayotgan loyihalar jarayonida ishtirok etdik. Bu yerda mahalla yoshlari o'rtasida 10 ga yaqin sport turlari bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tdi.
Ushbu musobaqalar tanamizni yanada chiniqtiryapti. Ularda qatnashib, katta adrenalin olyapmiz. Biz Shovot tumanida hamoq sektor birinchiligini olib kelamiz. Musobaqalarda qatnashib, faxrli birinchi, ikkinchi o'rinlarni olib kelamiz. Biz bugun musobaqada qatnashayotganimizdan ham xursandmiz. Quvonarlisi o'tkazilayotgan har bir musobaqada mahalla yoshlarining qizg'in ishtirokini ko'rish mumkin. Shuningdek, mahalla yoshlari zakovat intellektual o'yinida ham faol ishtirok etib, o'z bilimlarini yana bir bor sinovdan o'tkazishdi. Yoshlar oyligi doirasidagi tadbirlarni o'tkazishda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi tomonidan ham bir qancha rejalar belgilangan bo'lib, Shovot tumanida ham allaqachon hamkorlikda ishlar boshlab yuborilgan. Yoshlarimizni bo'sh vaqtini unumli o'tkazish bilan bir qatorda ushbu tadbirlar orqali yoshlarimizni mahalla, ko'chalarga chagirib borish, hech bir yosh e'tibordan chetda qolmaslik. Bugun mana zakovat intellektual o'yini bo'lib turgan bo'lsa, ertaga rejamiz bo'yicha yoshlarimiz bilan birgalikda adiblar, shoirlarimiz bilan uchrashuvlarimizni rejalashtirganmiz. Yoshlar bilan muloqot qilish, ularning dardu tashvishi bilan yashash bugunning eng asosiy vazifasi bo'lishi kerak. Sababi yoshlarning orzu, intilishlari, maqsadlarining ro'yobi ertaga mamlakatimiz ravnaqi, xalqimizning farovon hayot kechirishiga xizmat qiladi. Ayni shu maqsadda Shovot tumanida o'tkazilayotgan yoshlar festivali doirasida sektor rahbarlari va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Bu yerda ko'rib turganingizdek yig'ilgan yoshlar nafaqat o'zi, balki hududdagi tengdoshlari uchun ham manfaatli bo'lgan takliflarni mutasaddilarga yetkazishmoqda. Tashabbusim Al-Xorazmiy avlodlari olimpiadasini tashkil etish bo'ldi. Olimpiadani o'tkazish iyun oyiga rejalashtirildi va 30-iyun yoshlar kunida ushbu olimpiada g'oliblari rag'batlantiriladigan bo'ldi. Men taklifim qo'llab-quvvatlangani uchun juda ham xursandman. Sektor rahbarlari yoshlar bilan uchrashuv davomida ularning qiziqishlari, kelajakdagi maqsadlari bilan yaqindan tanishdilar. Bir guruh yoshlarga esa subsidiya asosida kompyuter jamlanmasi va noutbuklar ham topshirildi. Bugungi uchrashuvda men yoshlar sanoat zonasini tashkil qilish bo'yicha o'z takliflarimni bildirdim va sektor rahbarlari uni qo'llab-quvvatlashini aytishdi. Bu bilan biz tumanimizdagi yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va ishsiz yoshlarimizning bandligini ta'minlashga erishamiz. Nima deb o'ylaysiz, qanchalik ehtiyoj bor mana shu yoshlar tomonidan sanoat zonasini tashkil etishga? Shaxsan yoshlar yetakchi sifatida sanoat zonasini tashkil qilish bo'yicha o'zim mahallamdan ham bir qancha takliflar tushgan va ularni takliflarini ham hozir sektor rahbarlariga yetkizdim. Bu orqali biz mahallamizdagi yoshlarni, tumanimizdagi ishsiz yurgan yoshlarni bandligini ta'minlashga erishamiz. Eng muhimi, uchrashuvda yoshlar tomonidan berilayotgan har bir taklif, ko'rsatilayotgan tashabbus mutasaddilarini ham befarq qoldirmadi. Yoshlar bilan kunda kun ora tez-tez uchrashishimiz lozim ekanligini bugungi uchrashuvimiz yana bir marta ko'rsatdi. Yoshlarni berayotgan savollari, ularning dunyo qarashi ishonasiz umuman o'zgarib boryapti. Berayotgan fikrlari juda ham teran. Umuman albatta shu bu uchrashuvlarni to'xtatmasdan ular bilan ham fikr bo'lib, o'rtoq bo'lib, do'st bo'lib albatta ishlarni davom qildirishimiz kerak. Festival doirasida hududdagi yoshlarni jismoniy tarbiya va sportga jalb etish, ularni bevosita sog'lom turmush tarziga o'rgatish masalalari ham diqqat markazida bo'ldi. Ushbu siz ko'rayotgan suzish havzasida yoshlar festivali doirasida suzish musobaqasi tashkil etildi. Shuningdek, Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi festival doirasida Yangi Bozor tumanida ham osh tanlovi o'tkazildi. Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi tashabbusi bilan o'tkazilgan tanlovni malakali oshpazlar baholab bordilar. Tanlov natijasiga ko'ra Yangi Yob mahallasi yoshlar yetakchisi birinchi o'rinni egalladi. Estrada xonandalarining yorqin chiqishlari o'rin olgan konsert dasturi ayni bayram oldidan bir maskanda jam bo'lgan 5 mingga yaqin yoshlarga haqiqiy tuhfa bo'ldi. Kayfiyatlar qanday? Zo'r. Konsert dasturi yoqyaptimi? Yoqyapti. Kayfiyatlar zo'r. Kimlar bilan kelgansiz? Oilaviy bolalar bilan kelib, mazza qilib o'ynayapmiz. Dastlabki taassurotlar qanday? Hozircha zo'r. Dastlabki zo'r. Yanada ko'proq bo'lsin istaymiz shunday bayramlarni. Tashkilotchilar rahmat. A'lo darajada. Konsert dasturi yoqyaptimi? Ha, yoqyapti. Ajoyib zo'r. Qaysi xonandalarning chiqishi yoqdi? Afruzani. Biz shiorimizni birgalikda muhrlab olamiz. Nima deb o'ylaysiz, bunaqa tadbirlar ko'proq o'tkazilishi kerakmi yosh orasida? Albatta. Yoshlar kuni bilan barchani tabriklayman. Bunaqa bayramlar juda ko'p bo'lsin.
Mana yoshlar oyligi doirasida festivallarimiz davom etmoqda. Bugun Shovot tumanida ham boshlandi. Bunaqangi tadbirlarimiz yana davom etishini kutamiz. Xudo xolasi bir oy davomida shunaqangi musobaqalarimiz, tadbirlarimiz, festivallarimiz davom etadi. Yoshlar ishlari agentligi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi hamda bir qator tashkilotlar bilan hamkorlikda o'tkazilayotgan bu kabi festivallar viloyatimizning barcha hududlarida davom etadi. Festivalning keyingi manzili esa Xiva shahri.